Umuman tayyorgarlik ko'rishmabdi-yu, yasatmagan hech qayerda, archa ham yasatmagan. Hamma yoq changib yotibdi. Man aytuvdimki, yangi yil, anaqa archani yasatinglar dedim, ana светомузыка larni ilinglar dedim, ana girlandalarni ilinglar dedim. Kecha aytganman. Chaqirmagan hammasini, ana sho'piringni ham chaqirgin, yo'lda asabimga tegdi rosa. Hozirmi? Ha, hozir. Bu nima ahvol? Man aytdim kecha. Генеральный уборка qilish kerak. Man qilaman buni, kim qiladi buni? Ertaga yangi yil, ertalab yangi yil keladi. San qachon kofe qilishni o'rganasan? Yo shakari kam, yo suti kam. Yo ovqati yo tuzi ko'p, yo tuzi past. San qachon yig'ishtirasan bu ГАИ bilan hadeb спор lashish, asabga tegaverish? Спор lashganing спор lashgan, a? Bitta gapdan qolsang bo'ladi-ku. Ko'ryapsan shoshyapmiz. Man bilan ham gap talashganing talashgan. Ustalar nima vaqtida kelmayapti? Shuvoqchi masalan bugun kelmadi. Qanaqa ulguradi? Bittasi mana ketib qolibdi. Hovlini dabdala chiqib yotibdi. Ustalar bayramga uyga ketishdi. Yangi yil umuman his qilyapsizlarmi yangi yilligini? Endi bunaqa gap. Ertalabgacha hamma yoqni генеральный уборка, girlyandalarni yasatamiz. Opa, pulni bermaysizmi? Telefon xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Obbo, yaramaslar. To'rg'ayda baqir chaqir. Yor aytmang, yor, yor. Qalbim yig'lar. Ovozing zo'r ekan-ku san.